Assalamu alaikum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Soram olmakçı bugünüm. Farzan, asrab olmakçı bugünüm. O da az yerinde ben bu bağlılar üye yetimle bakıyorum. Şöyle de olsa yetim vakkanın sevabını aladı mı? Hani Resulullah hadisler gibi bir şey adı mı? Yok ki elbette o da anası oğlanına uçacak bu iş kereyi mi? O'zi yetim deb otasi dunyodan o'tgan bolaga yetim deyiladi, yetim. Yetim. Nabiy sallallohu alayhi vasallam kafilul yetim kahatayni deganlar. Men bilan birga, ya'ni men bilan birga xuddi shunday deganlar, qo'llarini biroz ochib qo'yganlar. Yetim shu, otasi o'lgan, o'zi balog'atga yetmagan. Balog'atga yetgan odam yetim bo'lmaydi. Endi otasi o'tdi-yu, onasi ham o'tsa, unda latim bo'ladi. U ham yetim, latim ma'nosida, u ham albatta shu hadisga kiradi. Onasi o'lsa, otasi tirik bo'lsa, yetim bo'lmaydi. Demak, otasi o'tgan bo'lishligi, balog'atga yetmagan bo'lishligi bolani yetim statusini beradi. O'sha bolalarni asrab olish, ularga tabanni qoidalariga ko'ra shariatni asoslari bor. Yetimni asrash, uni tarbiyalash, mana shunga o'xshagan narsalarni shariat asosiga ko'ra olib borsa ajr oladi. Yetimni boshini silasa, tepaga silamasin deganlar. Chunki og'rib yetimga azor bo'lmasin. Pastga silasa, boshidagi har bitta tuki miqdorida gunohlari kechiriladi. Albatta, inshaalloh bu juda katta ajrli ish qilish kerak. Keyin yana bir masalan, o'g'il bola olgan yaxshimi yoki qiz bola olgan yaxshimi? Xo'p, o'g'il bola olib misol uchun ilmga bag'ishlasa, shu farzand deymanda. Ikkalasi ham, masalan, o'g'il bola olsa yaxshi desiz, qizni qolib ketadi. Qiz bola olsa yaxshi desiz, o'g'ilni qolib ketadi. Buni farqi yo'q. Holatga ko'ra qiz bola ham yaxshi, o'g'il bola ham yaxshi. Faqat qiz bolani mahram masalasi bor. Balog'atga yetgandan keyin mahram, nomahram masalasi bor. Ayoli emizib qo'ya olsa, yaxshi, emizib qo'yish kerak. Balog'atga yetmasdan 2 yoshgacha olsa. Yo'q, unaqa emas, 4 yosh, 5 yoshda oldi bo'lsa, unda mahram masalasi bo'ladi. O'g'ilda ham shu. O'g'il ham katta bo'lsa, boqib olingan xonadonni ona, o'zi ona u, lekin nomahram bo'ladi balog'atga yetganda. Chunki bog'liq hech narsa yo'q. Qizlaringiz bo'lsa, ularga ham nomahram bo'ladi. Qiz bo'lsa, o'g'illaringizga sizga nomahram bo'ladi balog'atga yetsa. O'sha masalalari tabanniy deganda shuni aytildi. O'sha masalalarga e'tibor qaratish kerak, lekin ikkalasi ham o'rnida afzal. وانتشت روحي